Америка Қўшма Штатлари олимлари томонидан ўтказилган тадқиқотлар натижаларига кўра ҳам COVID касалигини ўтказган баъзи инсонлар организмидаги қон таркибида 90 кунгача вирус айланиб юриши тасдиқланган. Бу даврда инсон вирус тарқатувчи бўлиб юриш ҳақида бир неча олимлар ёзмоқда, лекин бу ҳали тўлиқ ўз тасдиғини топмаган. Lekin kasallikni og'ir, o'rta og'ir va yengil, ya'ni o'ta og'ir kechirayotgan bemorlar bir oy va undan ko'p muddat kasallik jarayonini kechirmoqdalar. Bu inson organizmiga tushgan virus yuklamasi, unga nisbatan organizmning javob reaksiyalariga ham bog'liqdir deyiladi ma'lumotda. Mana shu yangiliklar va yurtimizda koronavirusga qarshi kurashish borasida olib borilayotgan ishlar haqida Sog'liqni saqlash vazirligi koronavirusga qarshi kurash shtabi a'zosi Sevara Ubaydullayeva bugun o'tkazilgan brifing jarayonida ma'lumot berdi. Tashkil etilgan mobil guruhlari xonadonga borib bemordan test olishga imkoniyati bormi? Bugun tashkil etilgan brifingda mutaxassis bu borada ma'lumot berdi. Mobil brigadani tarkibida umumiy amaliyot shifokori, epidemiolog va bir hamshira bo'lishi belgilab berilgan. Va talab bo'yicha shu epidemiolog va hamshirada maxsus surtma olish uchun komplekt bo'lishi kerak. Bugungi kunda balkim o'sha surtma olish bo'yicha komplektlar ba'zi bir joylarda yetarli darajada prognoz qilib yetkazib bera olishmayotgani kuzatilayotgan bo'lishi mumkin siz aytayotganingizdek. O'z vaqtida yoki maxsus o'rgatilgan hamshira shunaqa holatlar uchrab turibdi. Kontaktga tushganda kasallanib qolishi va uni o'rniga boshqa hamshira kelishi oqibatida test olinishi sal to'xtab qolayotgandir. Lekin bu test olinmadi degan emas. Keyingi kunda yoki imkon qadar ularni tuman tizimiga murojaat qilgan holda testni topshirishga amalga oshirish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Poliklinikalar tomonidan bemorlar uchun tarqatilayotgan maxsus bokslarda qanday dori vositalari bor va ular qanaqa tartibda iste'mol qilinadi? Dorini berishda ham qarang, maxsus bokslarga bir nechta xil turdagi preparatlar berilgan. U yerda faqatgina azitromitsin bilan plakvinil, ya'ni gidroksixloroxinni etmasangiz, qolgani vitamin kompleks. Ya'ni barcha shamollashlarda qo'llash mumkin bo'lgan va sizning immun tizimingizni bir me'yorda ishlashga yordam beradigan vitaminlar. Poliklinikalardan tarqatilayotgan maxsus bokslardagi dori-darmonlarni kimlar qabul qilishi mumkin emas? Har bir dori vositasining qarshiligi bo'lgandek, gidroksixloroxinni ham, azitromitsinni ham qarshiligi bor. Kimgadir mumkin emas. 12 yoshgacha bo'lgan bolalarga mumkin emas, homiladorlarga mumkin emas, ularga berilmaydi. Anamnezada yurak qon tomir kasalliklari bo'lgan, infarkt o'tkazgan insonlarga ham berilmaydi. Bu dori ularga ichish tavsiya qilinmaydi, chunki ularda asorat keltirib chiqarish mumkinligi tasdiqlangan. Keyin gidroksixloroxinni belgilangan tartibda 5 kun beriladi va nazoratda olib turiladi. Belgilari tugasa, demak gidroksixloroxin to'xtatiladi. Agar kasalligi zo'rayishi boshlansa, demak uni to'g'ri statsionarga yuboriladi va shifokorlar nazoratida bu gidroksixloroxin yoki boshqa antibiotik davolarni nazorat ostida, analizlarni tahlili asosida olib boriladi. Bu dorilarni koronavirusga uchramagan odam ishsa organizmga salbiy ta'siri bormi? Mutaxassis bu savolga shunday javob berdi. Bu dori vositalari organizmda hattoki koronavirus kasalligi tasdiqlanmagan taqdirda ham unday juda kuchli iz qoldirmaydi. Ruxsora G'afurova, Sirojiddin Hoshimjonov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.